Aziz do'stlar, mana hozir imtihonni javobini ko'ramiz. Kirgan kirmaganligimizni mandat bitimi o'z saytiga kiramiz, mana Google'dan telefondan ham qilsak bo'ladi. Bakalavr ID raqamimizni yozamiz. ID raqamimizni. ID raqam boyagi qog'ozga turibdi, o'sha chiqarib berishgan u kompyuterchilar. O'sha qog'ozga qarasangiz I degan yozuv bor. ID raqam. Mana shuni teramiz. Mandat DTB o'z sayti orqali qidirishga bosamiz. Mana. Aziz do'stlar, mana bunday sariq bo'lsa, kontrakt asosiga kirilgan bo'ladi. Mana qaysi institutga kirilgani ballari yuqoriroq tepadagilar qarasanglar mana 90 ball bilan kontrakt asosi sariq bo'lsa kirilgan bo'ladi kontrakt asosiga qizil bo'lsa kirilmagan yashil bo'lsa o'zlaring tushundinglar xo'sh bironta kirolmaganini ham hozir qilib ko'rsataman mana to'lov shartnoma asosi davlat granti yashil orqaga boshqa ID terib ko'rsataman sizlarga mana boshqa ID kirilmagan talabamizniki e'tibor qilgan bo'lsanglar boshqa chiqib keldilar magistratura keyin texnikum ularda ham shunaqa qilib tekshirsanglar bo'ladi set orqali mana bu yerdagi ID nima mana bunaqa qizil bo'lib turadi mana kirilmagan kirolmagan o'quvchilarimiz aziz do'stlar kanalimga obuna bo'linglar ko'rishguncha